Mufiz do'konni ishlari o'tayam sifatli, zo'r ishlarni ishlab chiqaradi. Yangiliklarni, zo'rlarni ishlab chiqaradi bu do'konda. Ayniqsa mana bunday qizchalarni yengil ko'ylakchalari, tepaslarni shunaqa ham chiroyli pechatlar bosadi. Bular qanchadan? Mana shu 35 ming. Ha. Hammasi 25. Mana shu birinchi dog 35 ming, qolgan hammasi 25 ming so'mdan ekan. Hammasi 23 ming. Buni 23 ming qilib berishyapti ekan bu ikkalasini. Pechatlarni ko'ringlar, o'ta chiroyli. Bunchalar qilasiz. Razmeri qanaqa chiqadi? 8-10 yosh ekan ikkitalik. Mana chekkadagi 4-6 yosh ekan. Bu tomonlarchi bular endi qalinlar, ha? Yangi uzunlar bular qanchadan? 30 ming so'm ikkalasi. Tugashiga 30 ming so'm ekan hammasi. Bular razmerlari qanaqa chiqadi? 3-5 yosh, 2 yosh, 2 yosh. 3-5 yosh, 2 yosh. Bu ham 2 yosh. Bunisi ham 2 yosh ekan. Endi ichkarilar. Troykalardan ham chiqaribdi ukamiz. Ishni qaranglar, ishni qaranglar, ey. Ko'ylagi 35 ming. Buni qaranglar, Bu pechatlar ham 35 ming. o'ta chiroyli bosilgan. Tiyada troyka ekan. Shortik, ko'ylakcha, futbolkacha. 30 ming. Bular endi tashqaridalardanmi? Tepada troykalar 28. Troykalar 28 ming so'mdan ekan, futbolka 2 yosh, 4 yosh ekan tevadagilar. Bularchi, bular ham Bular tashqarida. tashqaridalar 30 ming so'mdan ekan. Bularchi? Kombinezonlar 30 ming. Kombinezonchalar ham 30 ming so'mdan ekan. Ishlar ob'yomda bor ekan mana. Qancha zakaz bersalar. Telefon nomeri o'sha tashqarida, ha? Olib qo'yibman boshida. Nomer shart emas deb turadi, boshida videoda olib qo'yibman. O'sha, mabodo zakaz bermoqchi bo'lsalar, o'sha videoni boshida do'konni o'sha tevadasini video qildik, o'shasini o'sha nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Bizda kuryerlik xizmati mavjud, yuk yig'ib berish xizmati. Nomerlarimiz 33lik 309 41 87, 93lik 309 41 87. 33lik nomerda Telegram bor. Telegram kanalimizda silkasi bor. O'sha yerga kirib bemalol zakaz berishlaring mumkin. Sog' bo'ling, charchamang.